Mamlakatimizda temir va ayollar daftarlarida ro'yxatda turuvchi hamyurtlarimiz uchun mas'ul idoralar tomonidan vakolatli va imkoniyati doirasida yordam berish tizimi yo'lga qo'yilgan. Bunda asosan moddiy yordam berish bilan bir qatorda fuqarolarning o'z sharoitini yaxshilab olishiga e'tibor qaratiladi. Jizzax shahri Qassoblik mahallasida yashovchi ayol ham ijtimoiy yordamga muhtojligi uchun uy qurishda yordam berishini so'rab, mas'ullarga 78 marotaba murojaat qilgan, ammo natija bo'lmayapti. Gulbahor Samandarova Jizzax shahri Qassoblik mahallasida joylashgan 2-sonli yotoqxonadagi 2 xonali uyida turmush o'rtog'i va voyaga yetmagan farzandlari bilan yashaydi. Shahardagi O'rda ekologik bog'idagi attraksionlardan birida farroshlik qilib topayotgan 600 ming so'm oyligini ro'zg'ordan orttira olmayotgani uchun yordam so'rab mas'ullarga 78 marotaba murojaat qilganini aytmoqda. 2 nafar farzandim bor. Xo'jayinim bo'lganda xo'jayim sog'lig'i yo'q, bansada yotibdilar. O'zim kam ta'minlanganda turaman. 78 yozgan xatim bo'lsa, niki hech kim o'rgangan joyi yo'q, kelgan joyi yo'q, sharoitimni ko'rgan joyi yo'q. O'sha yerda o'tirib olishadi, niki yopib jo'natib olishadi xatni. Farojlikka bo'lib ishlayman. Oyligingiz qancha? Etamni 600 ming oylik olaman. Ish izlaganimni topolmayman. 2 nafar maktabda o'qiyotgan bolalarimni olbarman, ishlata olmayman. O'qiydi ular. Yo, men o'g'irlik qilib yo ko'chaga chiqib nima qila olmayman. Qiynalganim uchun majbur bo'ldim sizlarga. Murojaat qilishga. Voyaga yetmagan 2 nafar farzandi maktabda o'qiydi. Ularni ta'minlash, qolaversa surunkali kasalligi borligi uchun hech qayerda ishlay olmaydigan turmush o'rtog'ini davolatishga 600 ming so'm oyligi va berilayotgan 360 ming so'm moddiy yordam yetmayotganini, ayni vaqtda kasalxonada yotgan turmush o'rtog'ini davolatish uchun bu safar sektor rahbari yordam berganini ta'kidlayotgan Gulbahor Samandarova mas'ullardan unga ajratilgan yerda uy qurishga yordam berishlarini so'rayapti. 2018-yilda Jizzax shahar hokimi qarori bilan Sayxon mahallasi hududida ajratilgan 4 sotix yer maydoni sel yo'lida joylashgani sababli 2020-yilda Shodlik mahallasi hududidan boshqa 4 sotix yer maydoni ajratilgan. O'sha vaqtda shahar hokimligi auksion savdosi mablag'larini homiylik yo'li bilan qoplab bergan. Mana shu yer bilgan joyi shu. Shunga endi qurishimga hozir mablag'im yetmayapti. Shu yerda qurib olishim kerak edi. Shahar hokimiyatiga, viloyat hokimiyatiga borgan bilan hech natijasi yo'q. Boradi dedi-ki, hali ish nisa bo'lgani, o'zgarish yo'q. 600 ming oyligi menga yetmaydi. Men u strapilimi, narsasimi, boshqasimi, men ish nisa qilarman. Men kuchim yetmayapti. Bu yerga men tosh bosh narsalarga yordam berishini so'raganman. Shag'al pag'allarga yordam berishini so'raganman. Hammasiga yordam beramiz. Bo'pti, boravering dedi, hech kim yordam bergani yo'q. Aka-ukam yo'q. Bitta qizman. Samandar va Gulbahorning oilaviy sharoitiga keladigan bo'lsa, uning oilasi mahallada tashkil etilgan temir daftarga kiritilgan. Muntazam ravishda shu kunga qadar oziq-ovqat mahsulotlari, belgilangan tartibda homiylik yordamlari, moddiy mablag'lari berib borilgan. Shuningdek, mahallada 2 nafar farzandi uchun 14 yoshgacha bolalari bor oilalarga tayinlanadigan nafaqa muntazam ravishda berib borilgan. Oilaviy sharoitga haqiqatda yordamga muhtoj. Bizga qiladigan murojaatida asosan uy-joy qurilishi to'g'risida so'rayapti. Endi hozirgi kunda imkoniyatimizga qarab shu mahalla homiylarini yordamiga tayangan holda mazkur oilaga homiylik yordami tashkil etish choralari ko'rilmoqda. Vakolatimiz doirasida hamma yordamni beribmiz. Albatta, shahar hokimligi ham boshqa mas'ullar ham vakolati doirasida harakat qiladi. Bunday vaziyatda fuqaroga yordam berishning eng yaxshi yo'li homiylar yordamidan foydalanish. Umid qilamizki, saxovatli yurtdoshlarimiz fuqaroning bu murojaatini e'tiborsiz qoldirishmaydi.